Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Oybek Ashurov. Sizlar Istoy Degus kanalini tomosha qilib bormoqdasiz do'stlar. Bugun biz Toshkent City'ga yetib keldik. Hozirda sizlarga Toshkent City'ni bitganini, hozir bu yerdagi go'zalliklarini hozir sizlarga taqdim etishga harakat qilamiz. Mana bu tomonda fontanlar hozir muzikali fontanlar o'ynamoqda. Mana orqa tomonda ko'rgan bo'lsanglar. Mana orqa tomondan. Mana hozir borib, edi ham sizlarga video syomka qilib ko'rsatishga harakat qilamiz. Albatta video yoqqan bo'lsa like bosishni va kanalga obuna bo'lmaganlar, shu pastdagi podpisatsiya tugmasini bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'yishingizni so'raymiz do'stlar.
Ha, buni asfaltlarni ham qara. Mana qadrli do'stlar, biz hozir Tashkent City'ga yetib keldik. Mana hozir Tashkent City'da. Ha, bularni ham ko'rib, vaqti dahshat, ha? Çoğun olay mı ekim de kırık falan ev tamızda. Bol olay için atraksiyonla bırakın ha bu tomunda. Yo'q, nima bo'ldi? Ajoyib. Mana alg'ilarni ham ko'ra, ajoyib ekan. Bolalar uchun mana qa attraksionlar ham bor ekan. Bu mana zirafalar, mana daraxtlar ham ajoyib ajoyib daraxtlar qilgan. Kitkin
Nima? Nima ekan u? Az. Дельфин, да, да. Yeah.